Meni o'zimni qiynalib, qarz olib, o'qishga borib, Angliyaga, Londonga o'qiganman. Birinchi navbatda kontrakt pulini, ma'lum bir qismini, to'rtdan bir qismini to'ladik. O'qishni boshlash jarayonini birga ishladik. İş vaqti berilarkan, kerak bo'lsa universitet ish top berarkan. 3-uchinchi oy yakunlanyapti. Oyligidan tashqari 5000 dollar premiya beryapti. Londonda Toshkent osh markazi degan joy bor ekan. Universitetni bitirgandan keyin bu yerda qolish imkoniyati ham bor. Musofir yurtda yosh bola qanday o'qib ketadi? 2-chi kursni tugatib, 3-chi kursga o'tishda mashina ol. Ishlashga sharoit bemalol ekan. Mutlaqo qiynalmay. Ikkalamiz oddiy o'qituvchi bo'lsak. O'g'lim dastlab yoshligida, boshlang'ich sinfda o'qiganida, xudo xohlasa o'g'lim Yevropaga chiqasan deb shunchaki aytardik. Farishta o'g'lim deganmi, maktabni bitirish arafasi shu rus tili, ingliz tiliga o'rganishga yo'llanma berdik va o'zim mustaqil tayyorlanishni boshladim. Bu maktabni bitirish jarayonida tillarni yaxshi o'zlashtirib oldi, rus tili, ingliz tilini. IELTS'dan yaxshi ball oldi va maqsadimiz davlat, o'zim davlat ishida ishlaganman, organ ishlarida. Shu yo'lanishga yo'naltirib, IELTS'dan olsa, institutga ham ligota boradi. Shunda o'g'limni o'zi aytib qoldi, yoshligida aytgan gapi, demak, buni esida qolgan ekan. Dada, shu yoshligimda chet davlatlarda o'qitaman degandingiz. Orzuyim shunaqa devdingiz deb o'zi yodima solib qoldi. Shundan keyin internetdan o'zi qidirdi qaysi davlatlarda o'qishni, ko'p firmalarni manzillarini olib o'rganib, biz Toshkentga keldik, ota-bolada biz qidirdikda bizga u payti Adam Consulting degan bordi. Shu orqali biz keldikda bir soat suhbatlashdik. Qanaqa bo'ladi, nima bo'ladi, qaysi universitet, nimaga, qaysi yo'nalishga qiziqadi. O'g'lim dasturchi bo'lishini aytdi-da. Programmist bo'laman dedi. Bu yerda keyin Koreyaga ham bor, Amerikaga ham bor. Bizga tezroq ketishini xohladik. Endi biz xavotir olganimiz uchun endi Koreyaga jo'natsak o'zbeklar ko'proq. Shuni rejalashtirdik. Bizga motivatsiya bo'ldiki, bir taklif aytdi-da, o'zini boshidan o'tganini shu yerda bir yigit, shu konsaltingni boshlig'i aytdi. Meni o'zim ham qiynalib, qarz olib, o'qishga borib, Angliyaga, Londonga o'qiganman. O'zini boshidan o'tganlarini aytib berdi, bizga u ko'nglimizni xotirjam qildi-da, Koreyaga emas, Angliya, Londonga, Ulster universitetiga u yoqdagi administratorlarni telefonini olib gaplashib shu yerda shu sabab bo'ldiki Angliya, Londonga, Ulster universitetiga hujjat topshirdi. Yoshligida aytganmiz shu sabab bo'lib qoldi-da biz. Endi asosiy sabab chet elda o'qitishga o'zim chet davlatlarga chiqib davlat yurt aylanishlarini xohlardim. Upa imkoniyat bo'lmagan, farzandlar bo'lgandan keyin farzandimni shu chetda o'qitsam, o'zim bora olmadim, farzandim yurt kessa, Jahongashda bo'lsa, endi qanchalik jahon kessa, o'sha joyini, borgan joyini tarixini biladi, madaniyatini biladi, dunyo qarashi oshadi. Kelajakda kelib O'zbekistonga o'sha chet elni qandaydir texnologiyalarini o'zini sohasi bo'yicha O'zbekistonga tatbiq qilsa, bir ilmli, ko'zga ko'rinarli inson sifatida tanilsa va shu o'zidan keyingi jamiyatda kimlargadir yordami tegsa, shogird chiqarsa degan fikrim bo'lganda o'zimda. Maqsad shu bo'ldi. Ha, biz dastlab ikkilandik. Musofir yurtda yosh bola qanday o'qib ketadi? U yoqni, demak, Yevropani ham universitetni shartnoma pullari bizgidan 5-6 barobar yuqori ekan. Keyin u yoqqa borgandan keyin ishlasa bo'lar ekan. Universitetdan tashqari ish soati berar ekan. O'sha paytda studentga haftada 20 soat qonuniy ish vaqti berilar ekan, kerak bo'lsa universitet ish top berar ekan. Bu u yerda, demak, universitet talabaga yaratib bergan sharoiti talaba bemalol yashashiga, yotoq joyiga plus bu ma'lum miqdorda kontrakt to'loviga ham yetar ekan.
agar 20 soatdan tashqari ishlansa bu nelegallik bo'lar ekan. Qandaydir soliq aylanishidan yashirish shunaqa bir ma'muriy jarima qo'llanilar. Shu narsalar bizga juda ma'qul bo'ldi, chunki bizga shu jo'natayotgan o'sha paytdagi Adam Consulting'da bizga to'liq tushuncha berdi. Shu yerda o'qib kelgan bolalar, u yoqdagi talaba bolalar bilan gaplashtirdi, o'g'lim gaplashdi-da. Biz u yoqqa o'qishga ketishda birinchi navbatda kontrakt pulini ma'lum bir qismini, 4dan 1 qismini to'ladik. Chunki universitetni administrator bilan gaplashdik, u qancha to'lashligini, keyin necha yildan keyin to'lasa ham shu kursdan kursga o'tish jarayonida emas, 2-chi kurs, 3-chi kursda ham to'lasa bo'ladigan sharoitni aytdi. Va shu bizga juda ham bu ma'qul tushdi-da, chunki u yoqqa borgandan keyin eng ish topish muammo bo'lib qolsa nima bo'ladi degan savol berdik. Shu yerdan turib ishga qabul qiladigan kompaniyani telefon raqamlarini berdi. O'g'lim ingliz tilida gaplashdi ularga. Londonda ishlaydigan o'sha ingliz tilida suhbatlashyapti. U turkiyalik, turk bolalar ekan. Kompaniyani boshliqlari yana ayrimlari Ozarbayjonlar ham bor ekan. Keyin o'sha yerdan qaysidir kompaniyani boshlig'i ingliz ekan, u ishga olishini aytdi o'zi. Shunday qilib jo'natganmiz. Boshda biz o'zimiz shu yerdan kontraktning 4dan 1 qismini to'lab jo'natdik o'sha paytda. O'sha paytdagi demak kontrakt puli 13 ming funt sterling edi. Biz o'sha 4dan 1 qismini shu yerdan bankdan to'ladik. Kvitansiyalarni u yoqqa tashab berdik. Imtihonlardan o'tdi bu endi IELTS'dan boya 7 ball olgan yana suhbat bo'ldi shularni o'tgandan keyin borib o'qishni boshladi. O'qishni boshlash jarayoni bilan birga ishladi ham. Haftada 3 kun o'qishga borardi. Hammasi telefonda через internet domlalar topshiriqni beradi, ko'proq uyda tayyorlanadi. Topshiriqlarni oladi, uyda tayyorlanadi. Ishlashga sharoit bemalol ekan. Biz o'ylagandan ham yaxshiroq ekan. Faqat o'zida ozgina intilish bo'lish kerak ekan, tushkunlikka tushmasdan ko'proq mehnat qilish kerak ekan. Endi o'sha mehnat ham chegaralangan 20 soat haftaga. Yaxshi haq to'ladi, kontraktlarni o'zi to'ladi. Birinchi kurs borib, birinchi kursni yarim yilligini yakunlagandan keyin shu yerda maktabda bir qaysidir maktabda maktab direktori bor ekan, u polshalik ekan. Maktab direktori. Bu o'g'lim internetni ko'ryapti-da, maktabda qo'shimcha dars o'tishga ustoz kerak e'lon bergan ekan, bu rezumesini tashagan. Bunga telefon bo'lyapti-da, suhbatga chaqiryapti. Maktabga borib, direktor suhbatdan o'tkazyapti-da, boshlang'ich sinflarga ingliz tilidan qo'shimcha dars berdi. Faqat ularda shunaqa ekanki, ochiq dars qilar. Bir hafta, 3 hafta shunaqa dars bo'ldi. Kollektiv buni qabul qildi ishga. Qarang, u yerdan ham ish haqi oldi. Boyagi soatni ma'lum bir qismi 20 soatni u yerda maktabda ishladi. Keyin birinchi qilgan ishi bu yerda sartaroshlik qildi. Chunki bizga aytdi, sartarosh u yerda qimmat pul to'lar ekanda. Bu yerdan ketishdan oldin o'zi repetitorligim qilardi ingliz tilida. Bir oy ham repetitorlik qilyapti, ham sartaroshga shogirdlikka berdi. Bir oy shogirdlik qildi. Bir oy biz sharoit tushuntirdim. Bir oy sartarosh kasbini o'rgatdi. To'liq bir oyda u sartarosh bo'lib chiqmadi desak ham bo'ladi. Lekin Toshkentga kelib, Abu Saxiydan ustani ham olib keldim-da, 500 mingga apparatlarini olib berdim. Mashinkalarni, elektrikni, qaysisi bormi, komplekt olib berdim. Ustozini fatihasini olib berdim, to'n berdim ustoziga. Shunday qilib sartarosh qilishni ham boshladi. Ayas xavotir oladi-da. Nima yapsan, ovqating bormi deydi. Bitta o'zi inglizlikida, afrikalikinikida kvartirada yashadi, ikki xonalik uy ekan. Uyini endi ayasi onangizor qiziqatda bu, qorning to'qmi, nimang bor deydi-da. Birinchi kursni oxirrog'ida boya maktabda ishlaydi, ham sartaroshlik qiladi. Xolodilnikni ochib, aya xolodilnikni ochdi, ayasiga ko'rsatdi. Bizni xolodilnikda yo'q narsalar, biz ikkalamiz ishlaymiz. 3 ta farzandimiz uyda. Londonda
Toshkent osh markazi degan joy bor ekan. Yosh yosh yigitlar ishlar ekan. Ko'rsatyapti. Aya mana bu osh. Toshkentlik o'zbek yigitlar pishirgan osh. Eng zo'r lazer guruchdan. Shu go'shtlari ham bor. Nech pulga sotib oldingsa, sotib olmadim. Soch oldirishga tanishlar keladi, shu o'zbek bolalar. Kelishdi, osh ko'tarib keladi menga. Pul ham so'ramayman ulardan, ular ham quruq kelmaydi. Avvalasi hammasi Allohdan. Bu bizni bir sabab chiqib qo'ydiki, через internet shu yerdan Adam Consultingga to'g'ri kelib qoldik. Biz Koreyani tanladik, o'zbeklar ko'p uchun. Yo'q, biz bu yerga kelib shu fikr o'zgardi, shunaqa qilib boshlangan demoqchi bo'lganim, mutlaqo qiynalmadi. U yerda oziq-ovqatdan ayasiga aytadi. Umuman muammo yo'q deydi. O'sha kofelar, maloshni kofe deysizmi, chorni kofe turlari. A biz uni kofesini sotib olmasdik o'sha payt. Keyin sartaroshlikdan keyin skuter oldida dastavkachilik ham qildi. Ya'ni maktabga ham boradi skuterda. E plus maktabdan keyin dastavchilik qildi. Ikkinchi kursni tugatib, uje sartaroshlikni tashatdi. Ikkinchi kursni tugatib, uchinchi kursga o'tishda mashina oldi. Mashinada maktabga borib keladi, dastavkasini ham qiladi. Endi o'zi bu yoqda payti prava olib beribdi. Barib chetga kelsang prava kerak. Keyin mashinasiga men o'zim qarshi bo'ldim. Chunki hisob kitob qarasam, boyagi kvartiraga ham ko'proq to'laydi, mashinaga ham pul to'laydi. Ko'proq o'g'lim jamoat transportida yur. Mashinada yurgan odam bilimni, ilmni endi 100% emas-ku, 30-40% bilimni tashab qo'yadi. Bu meni shaxsiy fikrim. O'zimni hayotiy tajribamdan kelib chiqdi. Chunki mashinaga ham ko'proq mehr bergisi keladi-da, yosh yigit qiziqadi-da. Jamoat transporti yursa, qo'lida kitob bo'ladi, jurnal bo'ladi. Hech bo'lmaganda telefonda yangiliklarni ko'radi. Shunday qilib, mashinani qaytarib sotib, ishini davom etkizdirdi. Haligacha shu skuteri bor, yo yelikda shunaqa. Uyini egasi bilan gaplashtirdim-da, men O'zbekistonga keling, tushuntirdim-da, Toshkentga, O'zbekistonga desam, buni qilib qo'yadi. Bizda bitta narsaga aytganman. O'g'lim, bizda, bizning xalqimiz mehribon, oqibatli. Xo'p, ularda yo'qdir, lekin sen shu bir o'zing ovqat yema, chaqir uni ham deyman-da. Ular olohida, o'g'lim olohida. Lekin hamma sharoit bergan. O'sha paytda bizni pulga oyiga $400 to'lardi bir o'ziga. Bitta xonacha, kichkina xonachani o'g'lima berib qo'ydi. Bitta xonasi o'ziniki. Kuchnada obsh foydalanadi, pasudalar o'g'limniki olohida. Shu paytgacha bitta o'zi turdi. 4 yil bitta o'zi turdi. Nega uni ko'pchilik tursan arzon tushmaydi desam, men ko'proq ishlayman dedi deydi. Xonasiga kompyuter, hamma narsani, kerakli narsani jihozlab olgan. Eng oxirgi markadagi kompyuterlari bordi o'sha payt. Chunki men kechasi ishlasam, o'rtoqlarim uxlayotgan bo'lsa, ular ham olol keladi deb. Lekin o'z ustida ishladi haqiqatan ham. Mana hozir o'qishni bitirdi, xudo xolasa. 4 yil oldin jo'natdik shu yerdan, 2-lanib 4 yil ham bir pasda o'tib ketdi. 1 avgustda mana xudo xohlasa o'g'lim Javohir bozor dasturchi bo'lib 1 avgust kuni universitetni Ulsir universitetida talabalarni bitiruv kechasi o'tkazilyapti. Shu universitet ma'muriyati talabalarni ota-onalariga chaqiruv qog'ozi, taklifnoma bergan. Shunga bizga kela olasizlarmi, xohlasalaring deb bizni taklif qilyapti. Universitetni bitirgandan keyin bu yerda qolish imkoniyati ham bor ekan. Qolish imkoniyati qanday? Agarda universitetda ball yuqoriroq bo'lsa, birinchidan boshida o'sha 13 ming funt sterling dedim. Agar yuqori ball to'plasa, boya 13 ming funt sterling emas, 11 ming, 10 ming, 9 ming, 7 ming shunaqa tushib ketaveradi. Lekin bizga o'xshab grant o'qish yo'q ekanda. Bu tomondan ham bilimini yaxshiligi, bu tomondan ham to'lovga yordam bo'ldi. Universitetni bitirib yuqori ball olganligi sababli ham u yerda Londonda qolishga 2 yillik rabochiy viza berdi. Boz 1 avgustda shuning uchun 2 yillik rabochiy vizani oldida bu kompaniyada ishlayapti. Universitet taklif qilgan, bizlarga 2 taklifnoma bergan. Ayasi bilan xudo xohlasa shu yoqqa borish niyatimiz bor edi, xudo xohlasa. O'sha birinchi navbatda o'zini bilim saviyasi yuqoriligi, ishga kirishdi ham, maktabga ham уже 4-chi kursda maktabni tashladi, chunki u borgan paytdagi ish haqi unga yetarli bo'lganda,
6 sınıf okuyucusuyla İngiliz dilden ders veriş. Bunu daha biz aksent yaplaşken de. Uyuda paytayım, kulağı da nauşnik, İngilizce razga uğurlarını eşitip, kuprak, öz üstünde kuprak işlegenim bu sekere. Rezümelerini cünetken eken, kaysdur bir kampanyaya taklif kıldı. Dada şuna şunu, men bilen sırlaşıp bırak, telefon kıladı, aytadı, ona kıp oldu, ben şuna kıp oldu. Bugün vakkanı sorayız da, farzandınız şiddetle bugün deyken. Yok, bu yerine borma, kana kış. İcayına, demek yatakcağın yakırrak olsun. Kollektif ne çıkışı? Adatta bizde kimdir bir önceki işe sorayımız ki, camağın katta mı, kişkine mi, nime işlep çıkarsın, nime klaslar. Yani nime işlep çıkararken sen, işlep çıkarışı yok dede. Bir yerde kilada biz onu pakufka kılamız, maşına kılamız. Ben bu yerine dastur için ben. Parfümeri kampanyası, yani nimadır yönelişleri köp. Bu şehirde bu dastur için. İşke ötüşü de sinav müddetki 3 ay oldu. Dada dedi işke kabul kıldı dedi, özler çakırdı dedi. Rezümesini kurup çakırırken, çakırgandan kim bari yaptı da 3 ay sinav müddeti verirken. 3 ay işlerken, 3 ay gelirken arzımagan pul verirken. 3 aydan keyin ona oğluma şuna kadar tavşırık yaptı. Merhamet bana sen şu özünü sahan boyunca işledik. Özünü sahası boyunca, özünü sahası boyunca işle yaptı da şu yerdeki mahsulatlarını reklamaya çıkarı yaptı da bu dükkanlarına bağırıp özü alsat. Bu dükkandaki onu kampanyanın kadın ve oğlum tanımaydı ki. Bu yanlış geldi. Bağırıp reklama kısa mailin ve tavarınızı alıp özü reklama kılıp başka dükkanlarına bağırıp şunu akıp mahfi bunlarla aitmek bu ballarla. İyi plus bunların iskalatıda kalan tavarlar haftaya kança getirdi. Demek ki hamasını ruşuna yazıp durgan bu. Hamasını ekranına çıkıp duradı. Hamasını demek etiketke yapıştıradı. Kança tavar mavcut. Özünün yönelişi boyunca. Karan 3 ay öte yaptı da çakırı yaptı. Hadımlarını çakırı yaptı. Bana yenge hadım işe alıp dedi. Oğlum aytadı. Yani bu hayal giyem kime gel? Nimege çakırı yaptı? 3 ay öte. Yani nimege verdi bu bizge dedi. De. Dükkanlarda demek bu borgan payetteki aldığın bir ay savda kança bugün. Keyingi oy qancha bo'lgan reklamalarni ko'rsatib beryapti. I через internet savdoni bugun zakaz taklif tushib qancha sotilgan. Demak, через internet ham reklamadan keyin boyagi o'sish bo'lganda savdoda. Kompaniya rahbari demak haqiqatda demak shuncha bo'lgan bo'lsa shuncha o'sish qilgan mehnatini ko'rsatib bergan. Birinchi ish qilgan paytda 2000 bizni endi dollarga aytadi, funt sterlingni uncha tushunmaymiz biz. 2000 dollar bo'lgan 3 ay. Keyin 3-uchinchi oy yakunlanyapti. Oyligidan tashqari 5000 dollar premiya beryapti. Voya qilgan ishiga 3 oydan keyin, sinovdan keyin ishga qabul qilindingiz deb kompaniyaning rahbari ham Bangladeshlik ekan. 5000 dollar premiya beryapti, oyligini 3000 dollarga ko'tarib qo'yadi. Sen bilan ishlashamiz. Ha, boyagi 3 oyning ichida qarang, kompaniya baya kompaniya direktori professorga o'qishga beryapti buni. Repetitorga. O'sha buni ishlab chiqarish bo'yicha bunga bilim berish kerak. Bu uni oyligini kompaniya to'lab beradi. Bunga haftada cherezdan o'qiydigan bo'lsa 1 soatdan aytaylik 45-50 minutdan o'qiydigan bo'lsa, lekin haqqi professor kuchli ekan. Chunki men professor bo'ladigan bo'lsam, men o'quvchimi haftada 3 soat emas, 6 soat o'tsam siz aytgan pulni tashab berasizmi kompaniya? Senga shuncha dars o'tay deyapti-da bu. Bu yo'q, menga yetadi shu narsa. Daji 2 soat yetadi deb undan savol javob qilib shu darajaga bordiki, ikkinchi oyda uje javohir bo'ldi, kerak emas degandan keyin ikkalamiz ish qilaylik deb javohirga taklif qilyapti o'g'lima. Ikkalamiz bitta ish boshlaymiz, sen ish boshqaruvchi bo'lasan. Yo'q degan, men biz deyapti, rahbarim bor. Ishingdan ayrilmaysan, lekin sen menga ham yordam beraversan, qo'shimcha ish haqi to'layman senga. Balki endi o'g'lim aytyapti-da. Balki dada deydi, ularni shunaqa bir-birini sinab ko'rayotganda men u yerda haqiqatda ishlab qolamanmi? Dalsha ertaga aytaylik boshqa kompaniya senga 5000 dollar oylik beraman desa, meni tashab ketsa. Balki shuning uchun hamdirdi, lekin menga mana shu ishim bo'ladi hozircha deb uni atkas qilgan. Lekin u bilan ishlasam dada deydi, juda bilimi kuchli deydi. Faqat unga bir ikkita ish yurituvchi kerak, boshida ishni tashkil qilish. Shunda uni atkaz qilib, hozir shu kompaniyada ishlayapti. Endi baribir sog'inch bo'ladi uyda, ayasi yig'laydi. Yig'lama deb men dalda beraman.
o'qituvchi ayasi. Faqat ayasi ayol kishi nima so'raydi? Ustimdagi kiyim ob-havo qanday? Ovqat noy yedingmi? Mana shunaqada. Ayol kishi shunaqada farzandi. Men so'zimni boshida ham aytdim. Birinchi navbatda men kelganimda bizga taklif qildi. Sherit internet topib kelganmiz bu yerni. Ko'proq Koreyaga ishqvoz bo'lganman. Chunki o'g'lim yosh bola hali Koreyaga borsa o'zbeklar ko'p bor, pul berib turib bizda ko'p ishlatgan Koreyada. Ertu yoqqa borsa, uni kontraktini men to'la olmasam, biz oddiy o'qituvchi bo'lsak deganimizda bizlarga Amerikani universitetlarini, Koreyani, Angliyani, Polsha, boshqa davlatlarning ham universitetlarini bizga tanishtirdi. Tartiblarini, ketishi qanaqa bo'ladi, u yerda yashab ketishi qanaqa bo'ladi. Bizga asosiy turtki bo'lgan narsaki, u yerda prямой universitetni administratori rus tilida gaplashtirdi. O'g'limni o'zi gaplashdi, oldimda telefon raqamlarini berdi. Bugun kontraktni ertaga oxirgi kun kontrakt to'lamasang, o'qishdan aslan bo'lasan degan narsa yo'q ekan. Mana bitta narsa esimdan chiqdi. COVID payti, koronavirus boshlandi, COVID payti Inust 2 yil kontrakt pulini so'ramadi. O'zi o'g'lim o'sha yerga bordik, kontrakt pulini so'ramadi. Faqat boshda o'sha 3 dan 1 qismini to'laganimiz. Hozir O'zbekistonga kelsa, ishonchim komil qiynalmasdan ishlab keta oladi. Endi magistraturaga, finansiy yo'nalishga, iqtisod yo'nalishi bo'yicha magistraturaga kirsang o'g'lim deb maslahat qilyapman, chunki buxgalteriyani bilgani ham yaxshi. Hozir dasturchilikni bitirdi, qo'lidan to'liq ish keladi. Men o'zim o'sha boshda havas qilganimda ham chet davlat, chet universitetlarida o'qisa, ertalik kunda u bilim boylik o'ziniki. U qayerga boradi? Ertalik kun O'zbekistonga olib keladi. O'zbekistonga olib keladi. Bizni O'zbekistonni ozgina bo'lsa ham hissasini qo'shadimi? Demak, O'zbekistondagi qo'shnisidir, ukasidir, jiyanidir. Ular ham demak, chet davlatni o'sha Yevropadagi universitetlarni ilmidan ilm oladi. Ozgina bo'lsa ham yangilik kirib ketadi. Men ko'p ota-onalarga maslahat yoki taklif deyil. Taklifim imkon darajada iloji boricha o'qitish kerak chet davlat. Chunki O'zbekistonga qaytib keladi. Ertalik kunda bu o'sha o'zidagi dunyoqarash ilmini kimgadir beradi. Bizda ilmlar, bilimlar ko'payadi. Mana bugun meni o'g'lim borgan bo'lsa, meni o'g'limdan ko'rib ertaga ukamning o'g'li ana shu meni o'g'limdan dars olib Italiyada o'qishda mana bir hafta bo'ldi kanikulga keldi. U ham dasturchi. Yaxshi-yaxshi yutuqlarga erishdi. O'zini bilimi bilan ketdi. Bular 3 ta o'rtoq edi, hozir o'g'limning 2 ta o'rtog'i, ikkovi ham Polshada. Ular ham ukalarini olib ketdi shu yer. Kimgadir kim sababchi bo'ldi. Imkon bo'lsa iloji borish, faqat ilmi yaxshi bo'lsa chetda o'qiydi. U mablag' topish ikkinchi darajali ekan bu ham. Faqat ilm bo'lsa ozgina mehnat qiladi. Mehnatni qadri baland demoqchi bo'lgan gapim. O'sha ishlagan ish haqi uni ehtiyoji uchun ikki hissa bemalol.